assalomu alaykum hurmatli ustozlar va abituriyentlar mana bu test yechimini ko'ramiz rasmda ko'rsatilgan grafikdan foydalanib jism harakatining nechanchi sekundida uning tezlanishi nol bo'lishini aniqlang bizda VT koordinata kordinata tasvir e, berilgan VT t grafik berilgan <laughs> grafikdan foydalanib biz tezlanishdi 0 bo'lishini topamiz tezlanishni formulasini yozamiz v minus v 0 taqsim t tezlanish formulasiga e'tibor bersak qachon tezlanish nolga teng bo'ladi qachonki v 0 nолевоyga v teng bo'lsa agar v 0 bilan v teng bo'lsa ayrilib nol bo'lib ketadida tezlanish 0 kelib chiqadi demak tezlanish 0 bo'lishi uchun tezlik nima qilish kerak o'zgarmasligi kerak tezlik ortmasligi ham kerak tezlik kamaymasligi ham kerak endi grafikda mana shunaqa qiymatni qidiramiz 0 va 1 oralig'ida tezlik ortgan nol metr tasi sekunddan 1 metr taqsi sekundga ortgan 1 va 2 sekund oralig'ida esa 1 metr tasi sekunddan 3 metr taqsi sekundga qarab ortgan bunda ham tezlanish 0 emas 2 va 3 oralig'ini tekshiradigan bo'lsak ikkinchi kunda jism tezligi uch uchinchi sekundda esa yana uch demak uchdan uchni ayiramiz nol bo'ladi ya'ni ikki va uch oralig'ida tezlanish nolga teng bo'lgan qolgan oraliqda ham tekshiradigan bo'lsak uch va to'rt oralig'ida ham tezlik kamaygan demak tezlanish manfiy bo'lsa ham bor to'rt va besh oralig'ida yana tezlik ortgan ya'ni, yani noldan ikki metr taqsimungacha ortgan demak bunda ham tezlanish bor demak javob ikki va uch oralig'ida demak tezlanish nolga teng bo'lgan